Amerika Adliya Ministrligi sobiq prezident Trumpning 6 yillik bosh topshirish dokladini Avam palatasi komitetiga topshirishga buyurdi. Buningga qarata Trumpning advokatlari Federatsiya sud mahkamasidan hujjatlarning oshkorlanishining oldini olishni talab qilib, demokratchilarning talabining siyosiy o'chilish ekanligini o'tirib qo'ydi. Çex Cumhuriyetida hukumat 1966 yildan 2012 yilgacha bo'lgan oraliqda roziligini olmay turib majburiy tug'mas qilib etgan roman ayollariga kishi beshiga taxminan 118 ming turk lirasidan to'lam beradi. Oshkorlanishicha, ko'pincha roman millatidan bo'lgan ayollar bisim, tuhmat va tahdid ostida hukumat doktorxonalari va sog'lomlik markazlarida majburiy yoki xabarsiz holda tug'mas qilib etilgan. Qozog'istonning g'arbidagi Aqto'be o'lkasida milodidan ilgari 6 yoki 5 asrga tava bir qadimiy qabrida dastlabki temir qurollar davriga oid qurbonlik supsi va oltindan yasalgan murosim qilichi topilgan. Aqto'be shtatlik valiy mahkamasi e'lon qilgan bayonotga qaraganda, bir oy ilgari viloyatning Mugarxa rayonidagi temir davri qabristonligida arxeologiyalik qazish boshlangan. Türkiye'de yaşaydigan Şarkı Türkistanlıklardan 30 kişilik bir grupa Türkiye'deki ot afti yüz bergen rayonlarının bir bolgan Antalya'nın Manavgat'a berip, Türk halkının orman ot aftiga qarşı turuş körüşüge qoşuldu. Bu grupa Xalqara Şarkı Türkistan Amovi Teşkilatlar Birligining teşkillişi bilen 3 Ağustos İstanbul'dan yolga chiqqan bo'lib, navbatda Abad rayonida xizmatlarga qatnashmoqda. Fransiyada sud mahkamasi bultur davlatning ba'zi rayonlarining havo sifatini yaxshilash to'g'risida yo'l-yo'riq bergan hukumatdan bu ko'rsatmaga amal qilmaganlik uchun muhit asrash tashkilotlariga 10 million yevro to'lashni talab qildi. Egilanishicha, hukumat jarimani pulini muhit asrash tashkilotlariga bo'lib berdi ekan. Xitoy virusi Delta variantining ta'sirining eshishi bilan yer shari iqtisodiy faoliyatiga bo'lgan mo'ljallarga qayta qarab chiqildi. Xitoy iqtisodining eshishiga bo'lgan mo'ljallarni tuvanladi. Egilanishicha, nurg'un xalqaro organlar Xitoyga bo'lgan taraqqiyot mo'ljalini tuvanlatgan. Egilanishicha, Amerika armiyasi Afg'onistonning janubidagi Helmand o'lkasidagi Talibanlarning qurol yarog' iskilotini havodan bombardimon qilgan. Bengalning Shiman shahrida bir to'y murosimiga qatnashayotgan kishilarning chaqmoq so'qib, bir necha sekund ichida 16 odam qazo qilgan. Egilanishicha, kelinchak ayni vaqtda murosimdan yiroq joyda bo'lg'achqa zaxmlanmagan, yigit yaralangan va doktorxonaga ilib berilgan.